Ro'za Ramazon oyida Allohimdan chin ko'ngildan duolaringizdan so'rang. Ana shunaqa kvartira olasiz. Bu yerda ko'p gap kerak emas. Bitta kvartirani ko'rib chiqasiz, bilasiz. Luxury premium kvartiralarni faqat biza chiqaramiz. Ketdik. Birodar, ishoning. Boshqa masala yo'q. Ishoning, tavakkal qiling, xotirjam bo'ling. Olloh sizni ishingizni to'g'rilaydi. Boshqa masala yo'q. Alloh taolo aytyapti: "Men bandalarimni tuqqan onalaridan ko'ra mehribonroqman", deyapti. Bugun onadan mehribonroq zot bormi? Dunyoda yo'q. Lekin Alloh taolo nima deyapti? "Men ularning qon tomirlaridan ko'ra yaqinroqman", deyapti. Uyimizni обзор ini ko'rdingizmi? Niyat qildingizmi? Xudo xolasa, shu uyni olasiz. Uyimiz bo'lyapti 3 xonali, плюс yana bitta xoli bor, 4 xona. Dushini ko'rdingiz, ikkita. 7-qavatda joylashgan, vokzalda kadastri bor, 100 kvadrat metr, 128 ming. Чёткий savdosi bor, aloqa qilasiz. Hammamizga nasib qilsin.